targ'ibot, u o'zlari undan ko'ra jidamdan ko'ra yaxshiroq biladi. Arablar hozir gapirishadi. Shuhr vaqtida buni nima zararlari bor desangiz, u to'g'ri tushunib. Nega kirishaveradi? Hozir sigaret pochkalarini ustiga chekish o'ringa olib boradi degan yozuvlar har xil bittasi aytilyapti. Bu mamlakatga o'ringa olib boradi yozib qo'yib bo'lsa, bu dunyoga bir marta kelamiz-ku. Bora olamiz-ku, chekib qolaylik. Avval bitta shunaqa chiqib o'tdim ustimda. Bitta bangi topirsin. Buniga ko'mib turibdi. Bittasi aytyapti. Buni chekmagan. 1 gram nikotin otni o'ldiradi-ya, desa bu gapingni otga aytdi.